Shoshmang, shoshmang, shoshmang. O'chirmang, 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 o'chirmang. Haydab ko'rdingizmi? Yaxshimi? Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Qara. Kulchatirib ko'rsating, kulchatir. Mana. Isuzu NQR 90 modelimizga 100% metan установка qilib berdik. Bunga bitta 200talik, 3 ta 150 talik kaban balonni o'rnatib berganmiz. Akalar, har doimgidek aytamiz, original jihozlar bilan, original zapchastlar bilan har doim Gaz Center sifatga e'tibor qaratib установка qilib beradi. Bunga ham alohida har bitta porshunga alohida babina, alohida taqalarini o'rnatib berganmiz. Chiroyli holatda ikkita original layder reduktori bilan аккуратный qilib o'rnatib berganmiz. Akalar, shunaqa xizmatlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz. Batafsil ma'lumot yoki narx-navolarni bilishlaringiz mumkin. Guliston Gaz Center hamisha har doim sizlarga eng yaxshisini, eng sifatlisini tavsiya etadi. Hoji aka, sizni ham Isuzu bo'lsa, Faf Tiger bo'lsa, bemalol gaz установка qayerga qilsam bo'ladi deb o'ylanib o'tirish keragi yo'q. Bemalol bizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Xudo xolasa, garantiyali qilib установка qilib beramiz.